Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. Din ve Hayat namlı sohbet programımızın nöbetdeki bölümünde qarindaşlıqni kuchaytirish haqida to'xtalamiz. Men qarindoshinglar Obul Qasim Ahmadi. Programımızın izzi mehmini Ustoz Abdulahat Hafiz bo'ladi. Cemiyetimizde yaqindan beri shu qarindoshlikning ojizlashayotganligini ko'ryapmiz. Ata-bobomizning davrlarida, ilgirgi zamonlarda qarindoshlikni aytdi. Kuchli bo'lgan, shuning bilan xalqimiz baxsadat ichida o'zining erkinlik bilan yashab, davlatini qurib yashagan ekan. Afsus, keyingi vaqtlarda qarindoshlik suslashdi. Buning ziyodini ko'ryapmiz. Shunga hech bo'lmasa atrofimizdagi do'stlarimizga bir manfaat asligan bilan bu programmani, bu mavzuni yuritish haqida Ustoz Abdulahat bizni programmamizga taklif qildik. Bu vaqtda sizlar bir tushuncha berib, tavsiyalarni berib o'tgan bo'lsalar, qani marhamat. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Endi bu qarindoshlik haqida bu yana gap emas. Bu qarindoshlik haqida yozilgan kitoblarni jiq arabchadami, uyg'urchadami, burunma program qilingan programlama boshqalar tarafdan qilingan programma jiq. Endi o'zlari degandek biz hozir bütün musulmonlar qarindosh bo'lishga muhtoj bo'libmi? Biz Uyg'ur musulmonlar endi shu chet ellarda shu g'arblik, musofirlik, vayronchilikda yurgan bizlar bu qarindoshlikqa bek muhtoj. Ammo shunda turg'liq endi bir qarindosh bo'lolmayapmiz endi. Buni hammadan biladi. Ama bilgen bilen ameliyatda amal bulmagandikin. Şuna endi bunu Allah Teala fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Yani müminlerini agahlandırıp, hatırlatıp, esletip, tutsa müminlere faydalık buludur hep. Buyurgan şunu esletiş için avlan özümüzge, ondan keyin bizningki gapimizni anglagan, ko'rgan qarindoshlarımızga bu qarindoshlikninki islomiy, biz musulmon bo'lgandan musulmonlik qarindoshlikninki muhimligini va bundan voz kechgili bo'lmaydiganligini, buni shunday mustahkamlamasak bizningki oqibatimizningki nihoyatda xatarlik, yomon ekanligini eslatish maqsad qildik. Endi biz mu'min musulmon bo'lish sifatimiz bilan bu qarindoshlik islomiy diniy qarindoshlik bu bizningki iymonimizning taqozosi. Endi men musulmon, ben Allah Teala'nın birlik bağlılığı iman keltirgen, İslam dininin hak ekanligiga iman keltirgen musulmon degan ekanmiz. Allah Teala bizni Qur'oni Karimda qarindosh bo'lishga chaqirdi. Bunun tabiatini shunday endi. Biz endi musulmon davlatda yashab, musulmonlar birga yashab, bunun qadrini bek bilib ketmaymiz. Kafir davlatga borgan vaqtida Müslümanlar Asya'da Müslümanını köymek ters yerli bağa vakıda bunda bir adam böyle uçuşup kalıp ben Müslümanken dese ya bir adam ben Müslüman dese yürükümüz yorup gidiyor. O adamı tanımasak mı bir Müslümanken diyen gap bilen könlümüzde onunla bir muhabbet payda olurdu. İmanımızdaki takazası. Biz bir Allah'a iman keltirgen, Peygamberimiz bir, kıblemiz bir, Kur'an'ımız bir bo'lgandan bu birler bizni bir oluşqa, qarindosh oluşqa, birbirimizge hamkorlashga chaqirdi. Shuning uchun Allah Teala Qur'oni Karimda innamal mu'minuna ihvatun deb keltirgan. Endi bu innama so'zini nima arabchani bilganlar biladi. Bunu bizniki burungi konu alimlar budur, buningdan o'zga emasdir deb tarjima qiladi. Bunda degan, shuningdan boshqasi yo'q degan gap.
Bu boyunca degan vaqtimizda innamal mu'minun ihvatun degan mu'minlar qarindosh bo'lishdan boshqa narsa bo'lmaydi. Qarindosh bo'lish zaruriy, majburiyat. Mu'min bo'lgan musulmonlar qarindoshlar bo'ladi. Boshqa turli bo'lmaydi degan bo'ldi. Muhimdan muhim turuqliqin bizningki ba'zi o'zimizning Uyg'ur qarindoshlar desak, dinimiz bir, qanimiz bir qancha birliklar turuqliqin ba'zi ko'z qarashlarning o'xshashmasligi sababidan bir-birini yeb kelsa dadi yo'q. Ikki tarafni Xitoy tutib olsa, uni shu tirik ham yeb ketgidek darajada shunday yaxshi birodarlar bir-birlaridan chiqishamaydigan ishlar bak eg'ir buni ko'ryapmiz. Yaqin tariximiz 5-10 yillik shatlik tarixlarimizda bir-birini yomon ko'radigan, ya'ni qarindoshlik degan bu ne'matni qadrlamaydigan. Albatta bundan bu iymonimizda mesele var geldikken buna itiraf kılışımız gerekki. Bu ayetin göre, takazasa göre imanımızda doğru derecede imanımızda kalbimizde orun alanmagan. Hakiki mümin bulanmaptınız denge. Şu Allah Teala ve entumul a'lavna in kuntum mu'minin deydi ya. Eğer siz mümin bolsanlar üstün bolattılar deydi, üstün bolası deydi. Demek ki yani imanımız şu dereceye yani yetmegen. Şuna bu biz qarindoshlik bizning ixtiyorimiz bo'lsa-ham nafsimizga udul kelsa qarindosh olib qo'yib bo'lmasa yuzori jutgan ish emas. Bu Allohning amri. Dinimizning, iymonimizning mo'min musulmon deganlikninki taqozosi. Mo'minningki iymon etgan mo'minning vazifasi Allah Teala'nın dinini üstün kılış için işleş gerek. Bunu kılmasa o müminlik olmaydı. Ama şunun için de qarindoshlik lazım. Birbirimizle qarindosh olmasak, birbirimizga hamkorlashmasak, qanday bu dinni kuchlantiramiz? Hem bizningki vatanimiz, millatimizga xizmat qilish uchun yine qarindoshligimiz lazım. Hatta bir hadisda bir-birini yaxshi ko'rmoqchilik jannat chiranmayishlar. Shunga shu izzatmi shu yaxshi ko'rishimizga, bir-birimiz bilan qarindoshlikni kuchaytirishga taalluq. O'zimizningki maddi hayatimizdami shuningki yaxshi bo'lish uchun qarindoshlik, do'stlik kerak. Shuningki 5 ya'ni qarindoshlik Rasulullohning ishini shu avval shu qarindoshlik qilish orqali sahobalarni başlagan ekan, bir-birimizni qarindoshlik kuchaymay turib, bir-birimizni yaxshi ko'rishmay turib, biz o zulmni qutulimiz ko'zlagan nishonimizni yetimiz deyish tez. Shunga hamma qarindoshlarimiz bu darsdan istifoda qilib, agar bu bizda imonimiz, bu qarindoshligimiz ojiz bo'lsa, cho'qim imonimizda masala bo'lgan bo'ladi. Xo'sh. Şuna Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi deydi. Yani sizlerinin birinler özü üçün yaxşı görgen narsini yeni bir qarindoshi üçün yaxşı görmüyorsa mümin bulanmaydı. Mümin bulanmaydı deydi. Demek yani bu qarindoshligimizni saqlash, qarindoshlarimizni yaxshi ko'rish Allah üçün, özümüzdeki qanchalik yaxshi bo'lishini, qanchalik yaxshilikni o'zimizga yaxshi ko'rsak, boshqa qarindoshlarimizni shunday yaxshiliklarga erishishni yaxshi ko'rish bizning iymonimiz taqozosi. Ana shunday yaxshi ko'rmasak, azroq bir gap bilan yoki odamni o'zimizning mo'min birodarlarimizni kamsitib, uni yaratmay yoki bo'lmasa uni ziyorat qilmay, shunday qilsak bu iymonimiz ojiz degan gap endi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deydi, al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'duhum ba'da. Yani mu'minga bo'lgan munosabati xuddi bir binoga o'xshaydi. Binoninki kirpishlarini bir-biriga kirishtirib yasamasa, o bino tushib ketadi. Shundoq mustahkam Rasululloh shuni deb bilib, qo'lini giralashtirib, shundoq mustahkam qarindosh bo'lganda anikin mu'min bo'la olasizlar deb buni bizga o'rgatgan. Şuna bu bizninki bu qarindosh bo'lishimiz, qarindoshligimizni kuchaytirishimiz bu dinimizningki amri, payg'ambarimizning amri, Alloh taolaning amri, buni anda
qo'yib qo'ysak kam sal qaraydigan bo'lsin bo'ldi bo'lmasin bo'ldi men degan yo boy yoki mening hech kimga ehtiyojim yo'q deb bunday qilgan ish emas. Bunday qilsak o chog'da biz iymonimiz komil bo'lmay qoldi, o'zimiz ziyon tortib qolamiz. Shuning uchun hep bu yerda iymon din dedi. Yine Rasululloh deydi: "Masalul mu'minina fi tawadduhim ve terahumihim ve ta'atufihim kemasalil jasadil vahid." Yani müminler birbiriga yardım qilish, birbirini söyish, birbiriga marhamat qilish xuddi bir badanga, bir odamning badaniga o'xshaydi. Eğer onunki bir azası izashtaka minhu udvun tada'a lahu sa'irul udvi sa'irul jasad bis-sahari vel humma deydi. Yani eğer bir beden bo'lgandan bir bedenin bir azası ya qo'li ya puti ya beshi bir ya ağrısa qolgan a'zo hammasi shunga istoshlik qilib ismidab kechasi uyqusi kelmay shunga qarindoshlikni mana Rasululloh bunda tasvirlaydi. Degan, yani oy men qarindosh deb qo'yganmi bo'lmaydi. Yani sen haqiqiy mu'min bo'lsang, yeni bir mu'minni yaxshi ko'rishing kerak, qarindosh bo'lishing kerak. Endi o mu'minning beshiga bir xafalık kelsa, senin eğer onun yardım qilish qo'lingdan kelsa, onun yardım qilish kerak. Yardım qilolmasangmi bir aram bo'lish kerak hech bo'lmasa. Men shu qarindoshimga yardım qilaman, Alloh taolo shunga bir yardım qilib beshiga kelgan xafalikni ko'tarib bersin deb bir aram bo'lish kerak. Shunda bo'lganda andinizga biz nima qila olamiz? Haqiqiy mu'min bo'la olamiz, haqiqiy qarindosh bo'la olamiz. Bu qarindoshligimizni chingta olsak, bu dunyoda ham ustunlikni qo'lga keltira olamiz. Alloh taolaning rahmatiga erishimiz, oxiratga borganda Alloh taolaninki marhamati bilan jannatga kira olamiz. Shunga asosiysi o'qilgan hadisda sizlar mu'min bo'lmaguncha jannatga kirolmaysizlar. Bir-biringizga do'st bo'lmoqchi, qarindosh bo'lmoqchi mu'min bo'lolmaysizlar. Shuning uchun sizlarga men mu'min bo'ldiqqa, do'st bo'ldiqqa ishni deb beray. Afshus salami baynakum deydi. Ya'ni arangizda salomni kengaytirsanglar, assalomu alaykum va alaykum assalom deb ko'rishib, bu deganmi nima? Salom degan uning amallik tiligan. Bir-biriga qarindoshlikqa olib boradigan mana mushundaq ishlar bilan biz qarindoshligimizni kuchaytirishimiz kerak. Buni sal qaramaslik lozim. Unday qilsak Alloh taoloning rahmatiga erishamiz inshaalloh. Allah razı olsun. Hakikaten bu qarindoshlik temasi nihoyat muhim va nozik temalarning biri. Buni bir halqa bilan bir program bilan tugatishimiz mumkin emas. Inshaalloh bu qarindoshlik programmasi bir qancha bilim davom qilish kerak. Vaqt munosabatidan bu yerda sizimizni oxirlashtiramiz. Keyingi bilimlarda qaytib tushirish umidi bilan har biringlar bilan xo'shlashamiz. Xayr va salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.